Toshkent shahrida yoqqan qor respublikamizning boshqa hududlarida u darajada kuzatilgani yo'q. Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida bo'lib qaytdik, lekin u manzillarda qorni ko'rmadik. Va haydovchilarga eslatmalar kundan-kun ko'payyapti. Yo'llar sirpanchiq bo'ladi, qor yog'ayotganda tuman tushishi mumkin, ko'rish uzoqligi kamayadi. Avtohalokatlardan ehtiyot bo'linglar degan. Shuningdek, avtomobillar, demak, balonlarga ham, yozgi balonlarga ahamiyat berib qo'yishi lozim. Nafaqat yo'lovchilar, balki piyodalar ham bu jarayonda e'tiborliroq bo'lishlari kerak, chunki avtomobil boshqarayotganda kutilmagan hodisalar ham bo'lishi mumkin. Piyodalar aybi sababli, masalan, navbatdagi lavhada yer osti yo'lagi turib, yo'lning ustidan o'tib avtomobillar qatnoviga, demak, to'siq bo'layotgan ayrim piyodalarni tutgan muxbirimiz. Mana bu belgi piyodaning yo'ldan kesib o'tishini taqiqlaydi. Qolaversa, bu joyda piyodalar yo'lagi ham mavjud emas. Svetofor faqat avtomobillar harakatlanishi uchun belgilangan. 20 metr uzoqlikda esa yer osti yo'lagi ham bor. Ammo ko'pchilik hayotini xavf ostiga qo'yib, uning ustidan o'tishni ma'qul ko'radi. O'ylab yozdim, loqaydli bo'lishi mumkin, to'g'ri. Shunga qaradim, bu yer to'xtadi. Men xayolimda bu yerda pishiqot bor. Yoshlar-ku o'z yo'liga, ammo yo'lning belgilanmagan joyidan o'tib kelayotgan mana bu yosh kattalarni ko'rib, nima deysiz? Svetofor qizil yonib turibdi. Shunga qarab, nimasiga qarab o'tdim u. Ну, знак yaqinda qo'ygan, до этого же не было. Odam o'tmaydigan joydan endi o'tdim da. Necha yildan buyon o'tgan bo'lsam, всегда я ходил под подземкой. Yo, to'g'ri aytdilar. Og'ir bo'lganiga o'tib qo'ya qoluvdim deya xoshitdan. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarga to'xtalsak, 2021-yilning 10 oyi davomida Toshkent shahrida 823 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Shulardan 466 tasi piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari bo'lib, natijada 432 ta piyoda tan jarohati olgan, 74 tasi halok bo'lgan. 232 hodisa piyodalarning belgilanmagan joydan o'tishi natijasida sodir bo'lgan. Oqibatda 212 ta piyoda tan jarohati olgan va 37 tasi halok bo'lgan. Shuningdek, o'tgan 10 oy davomida piyodalar uchun belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tgan 102205 nafar fuqaroga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Mana shu bemorimiz 23-oktyabrda Olmaliqda avtohalokat bo'lgan, mashina urib ketgan. Kelganda ahvoli og'ir bo'lgan, komada, jarohati, bosh miya og'ir jarohati, bosh miya pardalariga qon quyilishi, bosh miya latishi, ikkala o'pkani latishi, ko'krak qafasi jarohati, sun'iy nafasda kerakli hamma muolajalar qilinmoqda. Ziv mashinani orqasiga urib, chunki ko'rmay qoldi. Asli ishini bo'lgan. Asli ishini bo'lgan. Shu travmadan keyin tos suyagi singan, ko'krak qafasi singan, bosh miyani chaqirgan, jag'i singan. Tezligim 50-60 atrofida bo'lgan. Bir palasar yo'lmas, bir qarama qarshi chiqib qolsam, men u qabullar chiqib kelishgan, men qaraman. Nima mashina edi u qarama qarshi bo'lgan mashina. Bolalar qo'shma jarohatlar bo'limi bu yerda, mana shu 35 ta o'rinli bo'lim, asoski doim bemorlar bilan to'la. Bog'chadan onalari olib chiqib ketayotgan paytlarda Spark mashinasi bog'chani oldi, turtib ustilardan o'tib ketgan mashina. Bosib ketgan bola. Bosib o'tib ketgan mashina. Mahallaning ichidan chiqib ketayotgan mashina bo'lgan. Erkak kishi, ayol kishi bo'lgan. Ayol kishi. Biz o'sha avvalgi bo'lgandan keyin bolani yerdan olib, hujayralar bilan bizga bayisiga kelgan yo'g'im. Ko'rib turganingiz, mast holda avtomobil boshqarish, tezlikni oshirish, tajribasizlik va qoidalarni bilmaslikning oqibatidir. Mana shuning uchun ham jamoatchilik, ommaviy axborot vositalari vakillari va yo'l patrul xizmati inspektorlari doim bong uradilar. Shuningdek, haftaning har juma kuni targ'ibot kuni deb belgilangan bo'lib, yo'l patrul xizmati inspektorlari poytaxtimiz hududida joylashgan maktablarga borib, o'quvchilar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazib kelishmoqda. Hurmatli haydovchi va yo'lovchilar, yo'l harakati qoidalariga doim amal qiling.